biz boshladik. Nazira opa, bugün bizning qahramonimizlar. Qonim tushib ketdi. Bu katta o'g'lim menga 1,5 litr qon berdi. O'lim holatiga kelamadigan qo'rquv bo'ladi. Men hayotdan nolimayman. Bu yaqinda paydo bo'lgan kasallik emas. Ota-onam bilan 23 bordi keldi qilmay yashadim. Bu hammasi real hayotni ko'ryapsiz. Bizda hech qanaqa aktyor yoki aktrisalar yo'q azizlar. Mahallada Dudu gap ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum. Biz boshladik. İnsan qandaydir dardni boshidan kechirmaguniga qadar hayotning go'zalligini bilmaydi deb bejiz aytmaydilar. Ming afsuski biz mana shunday insonlardanmiz. Hayotning qadrini bilganlar haqida bugun gaplashish niyatidamiz. Keling, bugungi qahramonimizni studiyamizga taklif etsak. Marhamat, Nazira opa, bugun bizning qahramonimizlar. Assalomu alaykum Nazira opa. Ko'rganimizdan xursandmiz, marhamat. Siz haqingizda juda ham ko'p yaxshi gaplarni eshitdik. Keling, hayotingizda bo'lib o'tgan voqeani eng avvalo o'zingiz aytib bersangiz. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli mahallada Dudu gap ishtirokchilari, butun O'zbekistonimizda mana shu ko'rsatuvni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz. Mana Xudoga shukr, mana shu darajaga yetib keldim. Men hayotdan nolimayman. Xudo bergan dardiga shukr qildim. Qancha qiyinchilik o'tsa ham mana yashash kerak, yashash uchun kurashish kerak degan maqsadda mana shu darajaga yetdim. Yo'q, adashmabman. Bunga faqatgina ishonch emas, ozgina turtki, shifokorlarimizning shirin so'zlari, ularni bergan har bir malhamlari yu shirin so'zlari meni hayotga qaytishga nima deydi, sababchi bo'ldi. Men ilk bor mana boshidan boshlasam 2013 yilda fevral oyida ko'krak chap ko'kragimda qandaydir bez borligini o'zimizda dori darmon ichib yurdim. Vrachlarimiz ko'rdi, mana shu tabletkani iching deb 4 yil 2009 dan 2013gacha tabletka bilan yashadim. Qarasam juda kattayapti, o'zim sezyapman, lekin og'riq yo'q. Issiqqa borsam mazam qochadi. 13 yilda. Keyin Toshkentga akam ham shunaqa kasallik bilan o'pkasida qandaydir dog' bor, shuna borib ko'rsatinglar dedi. Shu bahonada men ham borib biopsiya topshirdim. Biopsiya topshirdim, akamni dardi bilan bo'lib men unutib yotibman o'zimni analiz javoblarimni. 11 mart kuni Lola Tilmanovna menga qo'ng'iroq qildilar. Qarang, opa, siz analiz topshirganmi deysiz dedi. Ha, shu topshirgan analiz javoblari uncha yaxshi emas, bir kelib ketasizmi dedi. Keldim, bu yerda meni Nodirxon juda ham ajoyib kutib oldilar. King opa, siz analiz topshirgandingiz, hozir men sizni doktorga aytaman, analiz javobingiz bilan tanishtiradilar dedi. Bordim, Lolapani xonalariga kirdik. Shunda uydagilar bilan kelmadingizmi dedi. Yo'q, sizni bugun yotqizishimiz kerak dedi. Nega dedim, tarakal bo'limiga yotqizamiz, hozir mamologiyada joy yo'q, sizni yotqizishimiz kerak deb borganimdan keyin yotqizib qo'yishdi. Uydagilar bilmaydi. Men analiz javobini olaman, qaytaman deb o'yladimda. Hech qanaqa yomon fikr kallamda yo'q edi. Shundan boshlandi ximioterapiya. Lekin ximioterapiyani oldim. 8 kurs ximioterapiya oldim. 4 kursdan keyin o'z roziligim bilan meni operatsiya qilinglar dedim. Bular siz 3-chi darajali ekansiz desa, 3-chi daraja men boshlang'ich darajasi deb o'yladimda. 3-chi daraja ancha o'tkazib yuborgan ekanman. Lekin o'shani bilmaganim ham yaxshi bo'lgani, lekin bilganimdan keyin ham nega shunchasiga chidadim? Men yashashim kerak. Men mana shu bolalarimni yaxshi ko'rgan xo'jayinimni, butun og'ayni qarindoshimni, onam, otam uchun men yashashim kerak deb ahd qildimda. Shundan keyin operatsiyadan chiqdim. Darrov biopsiya natijasi olgandan keyin ham tez o'sgandan keyin ular menga shu 3 kun o'tgandan keyin 4-chi kuniga ximiya qo'yishdi. Ximiyadan keyin birdaniga mazam qochdi, chunki qonim tushib ketdi. Bu katta o'g'lim menga 1,5 litr qon berdi. Reanimatsiyada yotdim. Yo'q. Hayot uchun kurashishni men ana shu joyda o'rgandim. Juda ham hayot shirinligini, odamlar bir-biriga mehrli, oqibatli bo'lish kerakligini, hech narsaga beparvo, uy talashish, joy talashish, birov bilan urushish, birovni kamsitish bu kerak yo'q narsa.
Fakat Allah bergan umrunu ko'rish, bir-birimizga mehribon bo'lish. Mana shu O'zbekistondagi davlatda yashayotganimizdan faxrlanishimiz kerakligini juda yaxshi tushunib yetdim. Shu 35 yillik ish tajribam davomida mana bolalarga juda yomon o'rgangan ekanman. Ximiya olib kelganman. Ximiyadan keyin mana doktorlarimiz juda yaxshi bilardi, o'zingizni behol sezasiz. Lekin eshigimni yonida maktab turib qo'ng'iroq chalinsa, rosa o'ksib yig'ladim. Nega men hayotdan orqada qolyapman? Nega men endi ishga borishim kerak emas dedim-da o'zimga o'zim jur'at topib direktorimiz bilan gaplashib men bolalarimni o'zim o'qitay, birovga ishonmayman dedim-da borib ishga berildim. Yo'q, yo'q, adashmagan ekanman. Ham ishladim, ham davolandim. Sen o'zingni kut, dam ol deksa ham yo'q, men bolalar bilan tirikman dedim. Shunday qilib yo'q, Xudoga shukr mana shunchalik darajaga erishdim. Doktorlarımız bana Nigora Erkinovna, Nigora Anvarovna, Lola Tilmanovna, Nodiraxonga o'xshagan shirin so'z doktorlarımız meni ana shu Respublika Onkologiya Markazidan juda ham yaxshi hayotga intiladigan qilib juda ham ko'nglimni olib jo'natishdi. O'zimizga kelganimdan keyin bir yildan keyin boyagi onkologik kasalligim nariga bir ko'kragimga o'tdi. Keyin bu yerda juda ham viloyatdan ko'p yozni kuni Buxorodan, Jizzaxdan kelgan kasallar ko'p. Nodirxonga aytdim, "Opa, bizda filialimiz ochildi sizga" dedi. Yangi onkologiya qurildi Sirdaryo viloyatida. Keyin u yerga bordim. U yerga boruvdim. U yerda meni Uraymov Azamat degan ukam kutib oldi, o'sha yerning vrachi. "Opa" dedi, "men ham o'sha yerda ishlaganman, men sizni ko'ruvdim. Bizda mana ochildi, men o'sha yerdan keldim. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketasiz." Ular ham o'zini shirin so'zligi bilan meni kutib oldida. Analiz javoblarimni bu yoqqa Toshkentga jo'natib, aniqlashdi. Yo'q, yana o'sha qat'iyatligim bilan davom etdim. Bu ikkinchi ko'kragimdan ham bizni oldirib shu darajaga yetdim. Lekin hayotdan, kurashdan charchamadim. Faqat o'zimni ishimga bag'ishladim. Nima deydi? Hamma qirralarimni endi aytsa maqtanish bo'lmasin-u, qandolat mahsulotlarini qilardim. Haliga kompyuterni birga qiziqardim, hamma narsalarni ishladim, maktabga o'zimni bag'ishladim, tevarchilik qilardim, tikish qildim. Xullas, o'zimni o'zim chalg'itdim, bu kasallikni o'ylamadim. Qancha kitoblar o'qidim. Abu Ali ibn Sinoning kitobida "Men bilan sen uni yengsak, albatta biz g'alaba qozonamiz" degani. Men degani bu davo, sen degani kasal odam, u degani u kasallik. Xuddi shu narsaga amal qildim. Mana Xudo Alloh umrimni bergan ekan, mana shu darajaga yetdim. Mana shu bugun shu yerga chaqirgan ekan. Barcha og'ayni qarindoshlarim kasal bo'lganda kuyinchaklarim hammasiga men avvalambor rahmat aytaman. Borlaringizga shukr deyman. Mana shunchalik darajaga yetishdim. Mana shu menga o'xshab kasal bo'layotgan insonlarimizga hech qachon yengilmangizlar. Bu kasal o'tib ketadigan narsa. Bu kasallik agar biz o'zimiz bog'lanib qolsak, hech qachon yaxshi bo'la olmaymiz. Mana men bilan birga kasal bo'lganlar ana shunday vasvasaga tushdi. Bu kasallik hech qanaqa gap emas ekan. Mana grippdan qanday tuzalsak, men shunday deb bilaman. Bu onkologik kasallik ham xuddi mana shu narsani qancha odamlarga o'zini motivatsiya beryapsiz-da. Sizni gapingizni eshitib turib, mana shu og'ir kunlaringizni ham tabassum bilan aytib beryaptilar. Eshityapsiz mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz. Bunaqa ayollar, bunaqa kuchli ayollar juda ham kam bo'lsa kerak oramizda. Sizni davolagan vrachlaringiz ham shu yerda o'tirishdi, mana o'zingiz ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Aynan mana shu sohaga nima desak bo'ladi? Sohada ishlaydigan vrachlarimiz ham bor. Keling, ularga ham so'z navbatini bersak. Demak, Olim aka, sizga mehmonlar, assalomu alaykum Olim aka. O'zi saraton kasalligi nimadan paydo bo'ladi? Avvalambor assalomu alaykum. Endi saraton kasalligini aniq bitta narsa bu kasallikka sabab bo'ladi deb aytish noto'g'ri. Nima uchun? Chunki bu yaqinda paydo bo'lgan kasallik emas. Bu kasallik insoniyat paydo bo'libdiki, bu kasallik bor. Hattoki dinozavrlarning suyaklarini tekshirganda ham yoki o'sha neandertal odam deydi, hali ongsiz odamlarni tekshirganda ham o'shalarning suyaklarida yemirilgan o'sma kasalliklar aniqlangan. Bu shunaqa kasallik. Bu kasallikni butunlay bo'lmasligini yo'q qilishning imkoni yo'q. Bu kasallikni faqat oldini olish, erta aniqlash va ushbu kasallik bilan kasallanish ehtimolligini kamaytirishimiz kerak. Qanchalik biz agar bu kasallikka olib keluvchi faktorlarni oldini olsak,
bu kasallik bilan kasallanish ehtimoli kamayadi. Bular nimalar? Birinchi masala, bu eng avvalo sog'lom turmush tarzi kechirish. Fizik faol bo'lish. Sog'lom ovqatlanish. Nima uchun degan savol paydo bo'ladi. Bu onkologik kasalliklar odam tanasida hujayralarni mutatsiyaga uchrab, ana shu joyda shu mutagen guruhlar paydo bo'lib, o'smaga aylanishi va bu o'smani odamni nazoratidan chiqib, avtonom ravishda ko'payib, faoliyat yuritishi. Boshqacha qilib aytganda, agar bir oddiy xalq tilida aytadigan bo'lsak, biror bir jamiyatda paydo bo'ladigan jinoiy guruhga taqqoslasak bo'ladi. Ayniqsa bu tamaki chekish. Tamaki chekishda o'pka saratonini kelib chiqishi bir necha 10 barobar ko'p uchraydi chekmaydiganlarga nisbatan. Nosvoy chekish, og'iz bo'shlig'i, qizil o'nga, chiqqildoq kasalliklar, saraton kasalliklar bir necha 10 barobar ko'p uchraydi chekmaydiganlarga nisbatan. Achchiq haddan tashqari ovqatlar, haddan tashqari sho'r ovqatlar, haddan tashqari dudlangan yoki konservlangan ovqatlarni iste'mol qilish, haddan tashqari og'ir ovqatlarni iste'mol qilish oshqozon ichak sistemasi kasalliklariga olib kelishi mumkin. Bu ovqatlanish. Boyagi hayotidan mamnun bo'lib yashagan odam bilan butunlay stressda, butunlay qiyinchilikda, o'zini o'zi qiynab yashagan odamda albatta kasal, nafaqat onkolog, boshqa kasallikdan kelib chiqishi ham ko'proq uchraydi. Shuning uchun bularni oldini olishimiz kerak. Ikkinchi bu kasalliklarni kelib chiqishini davolashda demak uni erta aniqlashga erishishimiz kerak. Mayli o'sma kasalligining 100% oldini olamadik deylik. Lekin hech bo'lmaganda shu kasallikni ilk belgilari paydo bo'lganda yoki bo'lmasam hali belgi bermasdan turib aniqlashga harakat qilishimiz kerak. Juda ham yaxshi. Rahmat kattakon. Yaxshi ma'lumotlar uchun albatta. Demak, davom etamiz. Studiyamizda yana vrachlarimiz kelishgan. Navbatdagi vrachimiz Nodira opa Saidaripovna. Assalomu alaykum. Qolaversa Nodira opani o'zingiz davolagan ekansiz, eshitishimiz. Nodira opa birinchi bizga kelganlar. Eng avvalo aytyaptilarki, birinchi o'rinda vrachlarga shirin so'zliklari uchun, meni qo'llab-quvvatlaganlari uchun rahmat. Mana shu so'zlar meni davoladi degan gapni aytyaptilar. Rahmat Nodira opa, yaxshi gaplaringiz uchun. Avvalambor har bitta bemoruz mana shu onkologiyaga borasan deb направление olganda o'zini terapevtdan oladimi yo'q o'zi keladimi har bitta inson onkologiyaga borgan deganda juda ham tushkunlikka tushib keladi. O'sha paytdan poliklinikadan onkologiya markazi poliklinikada ishlaganman. Har bitta bemori ko'ynini olib, hali chiroyli kutib olib, chiroyli muomala qilib harakat qilganman. Endi mana Olimjon akan gaplariga qo'shilaman. Mayish kasallikni birinchi va ikkinchi stadiyada aniqlanib davolanish davolasa bu ham shifokorlarga yaxshi, ham hali bemorlarga yaxshi, ham hali bemori hayotiga va выживаемость degan показатель bor, o'shanga juda ham katta e'tibor beriladi va erta aniqlaganda shu показатель ham yuqori darajada bo'lib aniq qilinadi. To'g'ri aytasiz, men ham qo'shilaman shu fikringizga. Ayollarimiz, nafaqat ayollarimiz, erkaklarimiz ham o'zlariga e'tiborliroq bo'lishlari kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Davom etamiz. Yana bir vrachimiz, mammolog, onkolog Nigora Panvarova shu yerdalar. Assalomu alaykum Nigora opa. Sizni ham maslahatlaringizni tinglasak. Hozir men Nazira opamni studiyada ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Bular hozir sog'salomatlar. Shunchalik bular hammamizga hozir to'g'ri tushuncha berdilar. Bularda hayotga nisbatan chanqoqlik ko'rib shular hammasi men hozir xursand bo'ldim. Endi biz hozir asosiy gapirayotgan gapimiz bu yerda sut bezi saratoni to'g'risida gapiradigan bo'lsak, hozir davlatimiz, hukumatimiz tomonidan bu kasallikni oldini olishga, erta tashxislashga hamda davolashga juda katta mablag' ajratilyapti, juda katta ahamiyat berilyapti. Shu borada hozir skrining programmalari to'g'risida alohida aytib o'tish kerak. Skrining programmalari bu sog'lom aholi orasida shu bizga kasallikni erta aniqlashimiz kerak. Alohida mama skrining to'g'risida aytishimiz kerak, ya'ni mammografik skrining. Bu sut bezini rentgenologik tekshirib, sut bezida sut bezi saratonini erta tashxislash. Mana shu dastur Namangan viloyatida pilot loyiha sifatida hozir amalga oshirilmoqda. Mana respublika bo'yicha hozir deyarli hamma viloyatlar nur terapevtik uskunalar bilan ta'minlanmoqda.
Demek bize kasallanıp, davalanıp, toletoks davalanıp geçişige yana bir kadam koyduk. Yana bir etapta. Yana bir etapta bizde. Judayam yaxşı. Biz judayam xursandmız albatta. Bunaqa ma'lumotlarni xalqimizga yetkazish bu eng zo'r narsa bo'lsa kerak edi. Chunki biz bilamizki, ko'chada yurgan odamlar unchalik bilmaydi yotoqda yotgan insonlarni, ularni dardini. İnsan qachonki bizda ayniqsa bizni mentalitetimizda ko'proq bo'lsa kerak shu narsa yotib qolgandan so'ng yoki kasal bo'lgandan so'ng hayotni qadriga yetishni boshlaymizda. Va ular uchun qaysir ma'noda bugungi ko'rsatuvimiz ham motivatsiya bo'lyapti, ham yaxshi ma'lumotlarga ega bo'lishyapti. Mana shu dardlarni yengib o'tganingizdan so'ng Nazira opa baribir o'tirib, mana o'zingiz o'qituvchi ekansiz. O'ylab ko'rgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Nima uchun mana shu narsalar boshimga tushdi degan xayol o'tgandir. Albatta, hayotingiz davomida qiyinchiliklar bo'lganmi? Albatta. Kimdir dilini og'irtishlar bo'lganmi? Bilmadim men, shunchaki savol beryapman. Endi aytsam juda tarix uzoq. Endi qisqaroq qilib, qisqacha aytaman. Men 1989-yilda bilim yurtini bitirdim. O'zim sinfdoshim bilan yaxshi ko'rishib qolib, bizda oq suyaklar, ishonlar bermaydi, boshqa nimaga deganlar bor edi. Shunda otam qat'iyatli odam edilar. Bermayman dedi, xo'jayinim meni olib qochib ketib uylanganlar. Shundan keyin ota-onam bilan 23 yil. Bordi keldi qilmay yashadim. O'sha orada 3 farzandlik bo'ldim. Her bir farzandım ağrıganda özüm ayıpladım. Otam normal sıkıldım mıyken? Farzandlar rosa kıynalıp öztürdüm. Yok Allah'a şükür. 4 farzand gördüm. 3. farzandımını yerge verdim. Vefat etti. Ondan keyin yana bir oğul farzand gördüm. Aş oğul farzandım. En kinci dayım 6 yaşıdı. Ben bu kasallik aniqlangandan keyin ota-onamni oldiga özüm baş urup bardım. Keçirim sonra. Bardım, kabul kılışmadı. Endi kelin olaman. Ota mayli ursangizam, so'ksangizam deb oldiga. Lekin baxtli hayot kechirdingiz-ku, to'g'rimi? Baxtli hayot kechirdim. Turmush o'rtog'im, ha. Turmush o'rtog'im meni ko'nglimga qarab, bolalarimga qarashib, butun el urug'im, xo'jayinimni, og'ayni qarindoshlari rosa meni yaxshi ko'rardi. Shuning uchun endi ota-onam rizoligini olmadim. Men mana shu kasaldan agar ketib qoladigan bo'lsam, norozi bo'lmasinlar, men boraman deb o'zim oyoqtirab 3 bolamni oldimga olib otamdan kechirim so'rashga bordim. Otam rahmatli 16-avgust kuni xuddi shu kasallik bilan olamdan o'tdi. Qizim, qanday chidagansan ximiyalarga? Men chidolmayapman-ku dedi. Ota, shunday bo'ladi, o'tib ketadi. Kasalcham kasalman demang. Desam, ha, bo'ldi, meni qizim yengam, men ham yengaman deb shunaqa qilib otam boshida o'tirdim, lekin otam oxirgi stipendiyada shunga otam roziligini oldim. Otam rozi bo'ldilar, kechirdilar. Shunisiga Allohga shukr. Men hamisha yaxshiman. Menga hech narsa qilmaydi. Mendan qayg'urmanglar. Men yaxshiman. Nega men endi shu kasal uchun men ketamanmi? Yo'q, men ketmayman. Deb hazil-huzul qilib, shunaqa qilib boshdan o'tkazgan kunlarimni bir deb ochasiz shu. Mana shunaqangi pozitiv kayfiyatda, sog'-salomat yurishingizga tilakdoshman. Shunga aytaman, mana bizga o'xshagan kasalliklar, kasal odamlar hech qachon tushkunlikka tushmang. Bu kasallik o'tadigan, o'tib ketadigan kasallik. Avvalasi boyagi Ibn Sinoning aytgan gaplariga amal qilaylik. Bu saratondan hech kim o'lmagan. Mana o'zimni akam ham o'pkasida 3 santimetrli o'sma bor dedi. Uni o'sha o'zimizni Respublika onkologiya markazida oldirdi. Oldirgandan keyin mana hozir yaxshi bo'lib ketgan, u ham o'zini faqat ishlarga uradi. Insonlarga aytmoqchisizki, tushkunlikka tushmang, o'zingizni yaxshi ko'rgan kasbingiz bilan ovora bo'ling. Ovora bo'lish kerak. Hayotdan zavqlaning, to'g'rimi? Zavqlanish kerak. Xudo ko'rsatgan kuniga shukr qilish kerak. Allohim suygan bandasiga dard berar ekan. Shuncha million odamlarning ichida Xudo menga nazar tashabdi dedim. Allohimga ming qatla shukr. Men bu kasallikni hech qachon men kasal demayman. Bu kasallikni men yengdim. Allohimga shukr. Sizlar ham mana shunday ishonch bilan, g'urur bilan mana shu narsaga qattiq
qat'iyat bilan harakat qilsangiz yengasiz. Bu kasallik hech qanaqa xavfli kasallik emas. Ilohim ko'z tegmasin. Shunaqa bu buyursalar hech qachon kasal bo'lmaydi. Men kasal emasman. Shuning uchun aytaman, direktorlarim siz kasalsiz, siz o'zingiz ehtiyot qiling. Men kasal emasman. Men hamma bilan birdayman, jamoada. Men ham harakat qilaman. Assalomu alaykum Munira opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Xayrli ishlaringiz ilohim barakali bo'lsin va siz juda ham bir savobli ishlar bu albatta qilayotgan ishlaringiz. Shu fond haqida ham o'zgina ma'lumot berib ketsangiz. Ko'pchilik bilmaydi bunday fondlar borligini. Avvalan bor aytib o'tmoqchi edim. Nazira opani metin irodalariga qoyil qildim. Hayotdagi Alloh tomonidan berilgan juda katta sinovlarni shunaqa og'irlik bilan, bosiqlik bilan aql idrok bilan bosib o'tibdilar. Ilohim bu yog'iga sog' bo'ling, bolalaringizni baxtini ko'ring. Bizani fondimizga kelsak, fondimiz 12-yil bizani oilamizda juda bir mutxish voqea bo'lib, farzandimdan onkologik kasal bo'lib o'tgan. Mana shu farzandim tuzalsa, ilohim yangi bir yo'nalishda mana shu fondlar tashkil etib, sharoiti bo'lmagan, imkoni bo'lmagan davolanishga oilalarga yordam qilaman deb so'z berganman. Bu mening bir shukronam desam ham bo'ladi. Yonimda bir o'zim emasman, atrofimda juda katta komanda turibdi. Bir armiya desam ham bo'ladi, chunki bu volontyorlar, bular xodimlarimiz, bizani bilan baravar yurgan yonimizdagi hamkorlarimiz. Hammalar bilan birgalikda mana shu fond tashkil topgan. Bu O'zbekistondagi birinchi volontyorlar tomonidan tashkil topgan tashkilot. Fondimizning asosiy hamkorlari bu oddiy xalq, oddiy fuqarolar bizaga billing sistemasi orqali yordam ko'rsatiladi. Mana shu kungacha aholiga, ayniqsa saraton bilan kasal bo'lgan bolalarga juda katta yordam ko'rsatilgan. Juda yaxshi. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Demak, yana bir studiyamiz mehmoni borlar. Bekzod aka, assalomu alaykum. Bekzod aka, xalq tabobati mana bugungi qahramonimiz uchragan kasalliklar, ya'ni saraton kasalligiga qanday qaraydi va qanday mana shunday kasalliklarni kech davolaganmisiz? Avvalambor assalomu alaykum. Birinchi o'rinda bu narsa hodisalar ko'p bizda uchraydi, san tajribada xalq tabobatida masalan Ibn Sinoda ham tarixiy manbalarda bu narsa yozilgan. Saraton kasalligi, uni darajasigacha ham buni bo'lingan, uni kelib chiqqan sabablarigacha ham yozilgan. Unga qarshi masalan har bir insonni mejoziga qarab turib dori vositalarigacha ham yozilgan. Inson zoti o'ziga o'zi sal beshafqatroq bo'lish kerak. Men kasal emasman. Bu kasal hech narsa emas. Bu Alloh taolon bergan nima deydi? Irodasi, inobati, bu ham narsani o'tib ketish kerak. Nima uchun har qanday nima kasallikni davosi bor, shifosi bor. O'shanga nima deydi? Inson zoti, inson sal hayotga nima qiltirib, o'zini chalg'itib, ishga berib, bolalarga qarab nima qilsa, bu narsa yengilroq o'tadi. Bularning holatida birinchi o'rinda ota-ona bilan bolani o'rtasida bo'lgan munosabat va bularni o'zlarini o'zi ayblash holatida o'ksinish kelgandan keyin ruhiy salbiy tushgandan keyin bu narsa o'zi yengillanib chiqadi. Paydo bo'lgan. Bu narsa paydo bo'ladi. Lekin aniqlangandan keyin, davolangandan keyin, bular masalan motivatsiya bergandan keyin, stimulyatsiya qilgandan keyin uni o'zlari ruhlarini ko'tardilar. Ruhlar ko'targandan keyin organizm bu nima deydi? Savjud turtki bo'ladi. Yo'q, men yashashim kerak deydi. O'shangdan keyin u kelib nima deydi? Hujayralar uji hayotga nima tatbiq qiladi? Organizmni, kasallikni biz o'zimiz boshqaramiz. O'zimiz boshqaramiz. Mana o'zlari ham tasdiqladilar hozir. Butun umr o'zlarini ayblab o'tganlar, lekin adalaridan kechirim so'rib, ularni duolarini olganlardan keyin qarang, o'zlarini tutishlari umuman boshqachasiga o'zgarib ketgan. Bu bilan bog'liq hammasi. Yana bitta narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Har bitta kasallikda qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, og'irmi, yengilmi, bularni diqqat e'tibori ishlarida, oilalarda, farzandlarda bo'lgan. Yotib qolmaganlar. Yotganlarda og'ir bo'lib qolganlar, to'g'rimi? Ishga chiqib ketganlardan keyin
bu holat yengillashgan. Bundan faqat to'g'ri foydalansak, o'sha o'zimizga, tanamizga sal yordam berib yuborsak, unga xalaqit qilib emas, qo'rquv, xavotir bilan xalaqit emas, unga yordam bersak, biz albatta yengamiz. Rahmat. Xuddi Nafisa pasingar. Rahmat, kattakon, salomat. Albatta. Rahmat, sağ bo'ling. Mana men so'nggi so'z sizga. Mana shu nima deydi? Yaxshi bo'lganimdan keyin 2017-yilda Shavkat Miromonovich Mirziyoyev prezidentimiz tomonidan o'rta maxsus ma'lumotlilarga katta imkoniyat berildi-da. O'sha yili men pedbilim yurtini imtiyozli diplom bilan bitirganim sababli universitetga topshiruvdim. Shunday o'tib ketdim. Xuddi lotereyaga yutuq chiqqanday o'qishga kirib oldim. Yaqindami? 2017-yil. Mana bu yil 1-iyul kuni diplomni olib. Ey qoyil. Maktabda. Qoyil. Maktabda boshlang'ich o'qituvchisi edim. Menga 05 stavka o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosar vazifasini berdi. Direktorimiz siz mana shu ishda boshlang'ichlarni o'zingizni safingizda olib boring deb. Mana Xudoga shukr. Qariganda nima qilasan o'qib deganda oliy ma'lumotli pensioner bo'laman deb hazillashgan edim. Yo'q. Faoliyatim davom etyapti. Men mana shu men tomosha qilib o'tirgan tomoshabinlarimizga, mana shunday dard bilan og'rigan yurtdoshlarimizga qat'iyatli, irodali, sabrli va matonatli bo'lishlarini tilayman. Ishonasizmi, yo'qmi? Hali hech bir ko'rsatuvdan bunchalik maza qilmagandim. Bu haqiqiy baxt bo'lsa kerak nazarimda. Azizlar ko'rib turgan bo'lsangiz, tomosha qilayotgan bo'lsangiz, bu hammasi real hayotni ko'ryapsiz. Bizda hech qanaqa aktyor yoki aktrisalar yo'q azizlar. Va mana bugungi qahramonimiz biz uchun motivatsiya, mana kuch biz uchun. Mana yana yashash uchun, yana olg'a harakat qilish uchun bizga kuch bag'ishlamoqdalar. Bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shular. Yana uchrashamiz nasib bo'lsa. Salomat bo'ling.